Biz Hindistonni rang-barang kuy-qo'shiqlar, raqslar, hindcha muhabbat orqali taniganmiz. Lekin bu yerlarga kelib, kameramizni burishimiz bilan kino shu yerda tugaydi va haqiqiy hayot boshlanadi. तू बढ़ता चल कुछ कर गुजर मंजिल वहीं तू डर नहीं तेरे इरादे रख इरादों पे यकीन To'g'ri, Hindiston dunyoning 5-yirik iqtisodiyoti. Mumbay esa Hindiston millionerlari yashaydigan eng boy shahar. Tasavvur qilishingiz uchun Ambanilar oilasiga tegishli bo'lgan mana bu qarorgoh qurilishiga $1 milliard dan ortiq mablag' sarflangan. Ammo bunday hashamat ortida shunday manzara yashiringanki, u yerdagi sir-sinoatdan aqlingiz shoshadi. Bu Dharavi xarobalari. Bu yerga kelgan odam avvaliga faqat qashshoqlik va antisanitariyani ko'radi. Biroq ichkariroq kirganingiz sari bu kulbalar sizga umuman kutilmagan eshiklarni ochadi. Siz bugun filmda ega bo'ladigan ma'lumotlar ham xuddi mana bu tor ko'chalardek kutilmagan, hayratlanarli va o'zgacha. Ko'rsatuv oxirida sizning bu mavzu haqidagi tasavvurlaringiz umuman boshqacha taassurotga aylanadi. Dharavi faqat kambag'allik haqidagi hikoya emas. Bu tirik qolish, mehnat, orzu va tizimsiz bo'lsa-da kuchli iqtisod haqidagi real kino. Bu yer chiqindi poligoni emas, daryo desam ishonasizmi? Daqa chetidan oqib o'tadigan Miti daryosining usti shu yerliklar tomonidan tashlangan chiqindi bilan to'lib ketgan. Uning qalinligi hattoki yarimdan 1 metrgacha yetadi va bu hali hammasi emas. Daryo yoqasida joylashgan odamlarning uylaridan chiqadigan kanalizatsiya suvlari, hojatxonaning biochiqindilari hammasi shu daryoga to'g'ridan-to'g'ri tushadi va yomg'irlar mavsumi kelmaguncha, daryoda suv to'lmaguncha mana shu oqova suvlari shu yerda ancha payt turib qoladi. Va buning ekologik oqibatlarini o'zingiz tasavvur qilavering. Bir odam hozirgina hojatxonaga kirib ketdi. Pastda esa bu yigit suv yuzasidan yelim idishlar yig'ib yuribdi. Tirikchilikning aybi yo'q degan ibora dharaviliklar amal qiladigan eng katta shior bo'lsa kerak. Mumbay dunyoning eng havosiz zararlangan shaharlaridan. Atrof muhit ifloslanishi shu darajada oddiy holga aylanganki, chiqindilar kundalik hayot tarzining bir bo'lagidek gap. Hatto mahalliy uy hayvonlari ham organik narsalarga qo'shib, kimyoviy chiqindilarni bilib-bilmay yeb yurishibdi. My name is Harsh Mahesh Thakur. Nega bu yerda ifloslanish ko'p? Ifloslanishmi? Chunki bu yerda chiqindilarni yig'ib olib ketadigan tizim yo'q. Odamlar kanalizatsiya chiqindilari va plastik paketlarni tashlaydigan joy topa olmaydi. Shuning uchun hammasini shu yerga tashlashadi. Bu ifloslik dengizdan emas, aslida odamlarning o'zidandir. Shoshmay tur, intervyu beryapman. Aytganimdek, bu ifloslik dengizdan emas, odamlarning o'zidandir. Sizlar ham chiqindini shu yerga tashlaysizlarmi? Ha. Keling, men bilan yuring. Suhbatdan keyin u bizni uydagilar bilan tanishtirishga ham olib bordi. Bu meni onam. Salom. Bu mening buvim, bu esa singlim. Hammaga salom, xayrli kun. Choy ichasizmi? Yo'q, rahmat. Suvchi. Yo'q, rahmat. Bu yerda nechta xona bor? 2 ta xona. Uyimni ko'rsataman. Marhamat, kiring. Keling. Bu xona amakimniki, bu esa otamniki. Bu meni opam, bu onam. Bu buvim, otamning onasi. Biz juda kambag'al yashaymiz. Kelajakda texnik muhandis bo'lishni xohlayman. Maktabda eng yaxshi o'quvchilardanman. 90% natija ko'rsatganman. Thakurlar mitti kulbalarda yashayotgan 100 mingdan ortiq oilalardan biri. Dharavida kim bilan gaplashmaylik, ularni bu qashshoqlikdan faqatgina ilm qutqara olishini aytishadi.
Shuning uchun qanday qilib bo'lmasin pul to'plab, farzandlarini eng yaxshi joylarda o'qitishga harakat qilishadi. O'zi butun dunyo davlatlarida ilmga tikilgan sarmoya o'zini oqlayotgani isbot shart bo'lmagan aksiomaga aylanib bo'ldi. Agar siz ham shu oqimda suzayotgan bo'lsangiz, bizdan sizga arzirli tavsiya bor. Aniq va ijtimoiy fanlar universitetining qulay va chiroyli manzilda joylashgani bu shunchaki bonus. Mana bunday shinamgina sharoitlarni boshqa joylardan ham topish mumkindir. Lekin universitetning 200 ta bakalavr va 60 ta magistraturaga grantlar ajratishi chinakam imkoniyat. Milliy va xalqaro sertifikatingiz bormi? Fan va sport musobaqalaridan viloyat sovrindorimiz yoki maktabni oltin medal bilan yakunlashingiz grantli talaba bo'lish imkoniyatingizni oshiradi. Bugun diplomli bo'lish emas, haqiqiy ilm sohibi bo'lish urf va ehtiyojga aylandi. AIFUda xuddi shu sharoit bor. Chunki bu o'quv dargohining maqsadi eng kuchli yoshlarni bir joyga yig'ish. Talabalik paytidanoq siz universitet bilan hamkorlikdagi xalqaro kompaniyalar bilan ishlashingiz, AQSh, Turkiya, Yaponiya, Malayziya, Fransiya kabi mamlakatlarda o'qishingiz ham mumkin. 30 dan ortiq davlatning yetuk matematik olimlari ham shu yerda to'planib turishadi. Aniq va ijtimoiy fanlar universiteti matematikani ommalashtirish orqali O'zbekistonda ilm-fan rivojiga hissa qo'shmoqchi. Bu shunchaki reklama emas, balki o'zingiz yoki yaqiningiz uchun o'ylab ko'rishga arziydigan qaror bo'lishi mumkin. Universitetning aloqa ma'lumotlarini quyida qoldiramiz. Kelajak sizni kutmoqda. Faqat eshikdan kirish qoldi. Ko'rsatuv esa kelgan joydan davom etadi. Atigi 2 kvadrat kilometrlik Daharavida millionga yaqin aholi doimiy ro'yxatda turadi. Norasmiy raqamlar bundan ancha katta. Bu esa mavzeni yer yuzidagi eng aholisiz zich hududlardan biriga aylantirgan. 10-15 kvadrat metrli uylarda katta oilalar yoki bir necha oilalar birga istiqomat qilishadi. Shunday xonadonlardan yana birini ko'rishga kirmoqchimiz. Hindistonda uy ham muqaddas maskan sanaladi. Shuning uchun oyoq kiyimlarimizni ko'chaga yechishimizni so'rashdi. Oyoqlarni yechinglar. Hammaga salom. Namaste, sizga ham Xayrli kun. Akvariumingiz bormi? Ha, Bular hammasi jonlimi? ha, oltin balig'i ham bor. Oltin baliq juda chiroyli ekan. Bu meni otam, onam, bobom. Bu esa singlim. Nechta odam yashaydi? 5 kishi. Shu yerda yashaymiz, uxlaymiz, ishlaymiz va o'qiymiz. Men birinchi kurs talabasiman. Singlim esa yuqori sinf maktabda o'qiydi. Ha. Otam oddiy ishchi, onam esa uy bekasi. Mother is housewife. Shunaqa. Normally is doing Bobongizchi? Uni yoshi katta. U ishlamaydi. U uyda o'tiradi. then he is sitting out. Ishlamaydi. He doesn't work. Bu yerda kim ishlaydi? Onam. Odatda u uyda tikuvchilik qiladi. Ayollar ishi. Women's clothes. Otam esa zavodda ishlaydi. Oyligi taxminan 20-25 ming rupiy. Shuncha topadi, ha. 20-25 ming rupiy. Oyiga. Per month. Bu oylik xarajatlaringiz uchun yetarlimi? Ha, yetadi. It is enough now. Bu bizning hojatxonamiz. Bu hojatxonangiz ekan. Yuvinish xonasi ham bormi? Yuvinish joyi bizda umumiy. Bu hududlarda uy ijarasi qancha? Ijara haligi 6 ming rupiy, depozit 10 ming. Odatda biz oddiy hind taomlarini yeymiz. Dal, Odatda guruch va tovuq go'shti. Ha, tovuq go'shti. Ha, hozir dadam loviya sho'rva, guruch va tovuq va chapati non yeyapti. Bu sizning milliy taomlaringiz. Ha. Dunyodagi eng tor ko'chalar reytingi bo'yicha Guinness rekordlari bor. Lekin Dharavi ko'chalari nega bu ro'yxatga kirmaganiga ochig'i hayronman, chunki bu yerda 50 sm ham chiqmaydigan enlilikdagi ko'chalar bor. Hozir shulardan bittasidan o'tdik. Bu yerda har eshikni ochsangiz xonaga emas, odamlar orasiga kirasiz. Bugun yakshanba bo'lgani uchun deyarli hamma uyda. Xonadonlar orasidagi yo'laklarga quyosh nuri tushmaydi. Kunduz kuni ham qop-qorong'u. Uylar yuqoriga qarab o'sgani uchun har qadamda yuzlab tik zinapoyalarni ko'rasiz. Mana bu elektr simlarining soni bu yerdagi xonadonlardan bir necha marta ko'proq bo'lsa kerak. Buni topib, egasi almashtirguncha, undan ko'ra yangisini qo'ygan yaxshiroq. Hamma yoq rang-barang.
Odamlarning qiyofasi esa kamera bobligidan bu hudud go'yo sun'iy qurilgan kino pavilyonga o'xshaydi. Aytgancha, Dharavini Xarobadan chiqqan millioner filmi dunyoga mashhur qilgan. Oskar mukofotining bir nechta yo'nalishlarni qo'lga kiritgan kino shu dahada suratga olingan. Bundan tashqari bu yerda 20 ga yaqin hind filmlari ishlangan. Bu yerda yashash og'ir bo'lishiga qaramasdan, odamlar yurakdan kula oladi. Har bir ko'chasida esa kriket o'ynayotgan bolalarni uchratasiz. Hamma uyda ham sovutish tizimiga imkon yo'q. Tunuka devor va tom ostida yuqori haroratga chidab yashayotganlar ham ko'p. Yomg'irlar mavsumida esa bu hudud yarim suv ostida qoladi. Ko'chalar loy, chiqindi, suv bilan aralashib ketib kasalliklar xavfi oshadi. Yana bir yuqori xavf doim yonma-yon. Yong'in. Ko'chalar juda torligidan o't o'chirish mashinalari kira olmay qoladi. Shuning uchun kichik uchqun ham butun mahallani qamrab olishi mumkin. Xudo asrasin. Sizda ham odamlarga shunday joylarda yashab nima zaril ekan degan savol tug'ilgandir-a? Bu yerlarda xuddi tashlandiq manzara ostiga bekitilgan olmos bordek. Dharavi o'z milliardlarini mana shu chiqindilardan yig'adi. 0 dan milliardgacha bo'lgan yo'l. Dharavi norasmiy, lekin ulkan iqtisodiy markaz. Bu yerdagi kichik tadbirkorliklarning yillik aylanmasi 1 milliard dollargacha baholanadi. Biz aylanib yurgan bu ko'chalar mavzening ishlab chiqarish hududi. Kimdir chiqindini saralab qayda ishlaydi? Har bir eshik ortidagi mitti xonalarda kulolchilik, tikuvchilik yoki kichik sexlar ishi avjida. Teri mahsulotlaridan tayyorlanadigan dunyoga mashhur Dharavi savdo belgisi ham shu yerniki. Bu joy gavjum, boy hudud emas, lekin Hindistonning yuragi. Kuniga qancha pul ishlab topasiz? Kunlik taxminan 400 rupiy. Ba'zi joylarda oylik asosida ko'proq ham to'lashlari mumkin. Masalan, kuniga 500 ming, 2000 rupiy ham bo'ladi. Ishchilar uchun yashash ijarasi qancha bu yerda? Ijarami 11 ming rupiy. Bir uyda 3 kishi yashasa, har biri taxminan 3,5 mingdan to'laydi. Bu sizlar uchun qimmatlik qilmaydimi? Yo'q, men uchun qimmat emas. Chunki men eng quyi sinf oiladan emas, o'rta hol oiladanman. Lekin bu yerdagi muammo xonaning juda kichikligida. Boshqa joyga borib, shaxsiy kvartira ham ola olmayman. Chunki Mumbay bu orzudagi shahar. Xususiy uy qilish oson emas. Bu yer sanoat hududi. Bu joy ishchilari bir joyda ishlab, shu yerda tunab qolishadi. Ba'zilarini esa ish beruvchilar ijara uylari bilan ta'minlashadi. Ifloslanish kuchli. Ba'zi odamlar bu yerda yashay olmaydi. Havodan yurak va buyrak zarar ko'rishi mumkin. Bu juda ham xavfli. Men talabaman. O'qishimiz ta'lim sifati va ishlab chiqarish bo'yicha ham yetakchi. Lekin men ishlashim ham kerak. Bu yerlarda ish uchun yuribman. Bu yerda ko'pchilikning ishi rasmiy emas. Bugun bor, ertaga bo'lmasligi mumkin. Odamlar ko'pincha kunlik yoki haftalik haq oladi. Dharavi bolalari uchun ham bolalik erta tugaydi. Chunki oilaga yordam berish kerak. Pul topish yoshi ancha erta boshlanadi. Maktablarda yaxshi o'qib bu yerni tark etishga umid unchalik katta emas. Biz uchun hayratli bu manzaralar Dharaviliklar uchun oddiy yashash tarzi. Ularning hayotiga qiziqqan sayyohlar kelib ketaverishadi. Dahadagi hayot esa har doimgidek davom etaveradi. लाल पीले खराब ये करो अरे हम बोलेंगे नाइस ये इसे भाई नंबर है फोन करो कभी भी यस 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 मसल के देखो ताकत से पीला निकल दांत साफ करेगा दांत व्हाइट करेगा दांत करेगा मासूम चीजें 50 ग्राम 100 रुपए का लगाया 100 ग्राम 200 का
Men umumiy amaliyot shifokoriman. Ha, Qanday bemorlarni davolaysiz? istma, yo'tal, shamollash, diareya kabi oddiy kasalliklarni. Og'ir holatlarni esa shifoxonaga yuboramiz. Bu yerda nechta shunday klinika bor? Taxminan 2000 ta. 2000 ta. Ha, bu yerda klinikalar juda ko'p. Bu yerda o'tkazib tomchi dori qo'yish uchun ham joy bor. Bu nima? Bu tomchi dori olish uchun moslama. Ha, shunaqami? Men bu ham bemorlar uchun deb o'ylabman. Yo'q, unday emas. Buni tepaga qotirish uchun qo'yilgan. Bu esa dorilar, ukollar, antibiotiklar, bolalar uchun dorilar, istma, shamollash, ich ketishiga qarshi dorilar. Loose motion and diarrhea, antibiotic, cough syrup. Hammasi bepulmi? Yo'q, bepul emas. Bir martalik ko'rik 30 rupiy turadi. Ijaraga qancha berasiz? 20 ming rupiy. Shunchalik qimmatmi ijara? Ha, juda qimmat to'laymiz ijaraga. Daharavi tasodifan paydo bo'lib qolmagan. U Mumbayning yashirin tarixi ichida tug'ilgan. 19-asr oxirlariga kelib Britaniya Bombeyi boyishni boshladi. Markaz chiroylilashdi. Ammo shu chiroyli shahar o'zining og'ir mehnatini, iflos deb topilgan sanoatini va kambag'al aholisini chetga surdi. Bir vaqtlar bu yer botqoqlik va suv yo'llari orasidagi chekka hudud bo'lgan. Hunarmandlar, kulollar, terichilar, tikuvchi va boshqa shaharlardan kelgan ishchilar shu yerga kelib o'rnashdi. Daharavi reja emas, ehtiyoj asosida o'sdi. Bu joyni me'morlar emas, tirik qolishga majbur odamlar qurdi. Ular qayerda joy topsa, o'sha yerni uy qildi. Ustaxona uyga, uy esa ustaxonaga aylandi. Ish bor, ammo infratuzilma yo'q edi. Bu joyga yashash uchun kelganlar masjidlar, hindu ibodatgohlari, maktablar, diniy markazlar, mahalla tarmoqlari, ustaxonalar, kichik ishlab chiqarish nuqtalarini ham barpo qilishdi. Yillar o'tib xarobalardan iborat bu kichik manzil iqtisodiy, madaniy va demografik ulkan organizmga aylanib bordi. Shu tariqa Daharavi xaritada emas, ehtiyoj ichida tug'ildi. Uning noodatiy me'morchiligi juda mo'rt ko'rinishi mumkin, lekin poydevori mehnat, majburlik va tirik qolish irodasidan qurilgan. Bu qashshoqlik tarixi emas. Bu shaharga kelgan, lekin shahar qabul qilmagan odamlar tarixi. Bombeyning o'sishi Daharavi qismatini ham o'zgartirdi. Bir vaqtlar shahar chetida bo'lgan hudud vaqt o'tishi bilan ulkan metropoliya ichida qolib ketdi. Chetga surilgan joy endi shaharning eng qimmat geografiyasiga aylandi. Toshkent, Samarqandni bilasizmi? Yo'q. Bu O'zbekiston, Afg'oniston, Qozog'iston, Qirg'iziston yaqinida joylashgan. O'zbekiston. Tushunarli. Mana bu bizni uyimiz. Shu yerda yashaysizlarmi? Ha, men, otam va onam shu yerda yashaymiz. Singlim esa boshqa uyda er bilan yashaydi. Bu yerda uylar kichkina. Odatda bitta xona va kichik oshxonadan iborat. Yeah, all the houses are like this only. One arcade, one room, kitchen and house. Bu yerda nechta odam yashaydi? 3-4 kishi. 3-4. He is also there, no one member. My pet dog. Siz ishlaysizmi? Ha, men fitness murabbiyman. Hozir freelance ishlayapman. Mijozlarning uyiga borib, mashg'ulot o'tkazaman. Yangi boshladim. Just now I started 2-3 months ago. Agar bu yerda uy sotib olmoqchi bo'lsam, narxi qancha turadi? How much? Here right now. Aqualine metrosi ochilgandan keyin narxlar oshdi. Hozir taxminan 40-45 lakh rupiy atrofida. Almost now 40 to 45 lakhs Indian rupee. Oshxonada nimadir pishiryapsizlarmi? Ovqat pishiryapti. Ko'rsam bo'ladimi? Albatta. Marhamat. Come on, I tell you to go. Bu taomning nomi nima? Bu kurma. Hindistonda mashhur taom. In Indian. Chana masala kurma. Chana masala kurma. Juda yaxshi hid kelyapti. Ha, mazali bo'ladi. Agar shu yerda qolsangiz, birga yeymiz. Esingizda bo'lsa, xuddi shunday xarobalarni Seulda ham ko'rsatgan edik. Koreya poytaxtida xarobalar bormi deyotgan bo'lsangiz, Mumbaydan keyin Janubiy Koreya haqidagi ko'rsatuvimizni albatta ko'rishingizni tavsiya qilamiz. Bu yerga kelgan odam baxt hamma uchun har xil o'lchovda ekanligini tushunadi. Ularning mol davlati, eng so'nggi rusumdagi mashina va telefonlari, hatto bemalol yashashli uylari ham yo'q.
lekin odamlari samimiy kula oladi. Dixaraviliklar dunyoni shunday ko'rishadi va ular o'z dunyolarida baxtli. Biz katta uyda yashashimiz mumkin edi. Here we stay now. Lekin bu yerda qo'shnilar bilan juda ahilmiz. Hammamiz katta bir oilamiz. Agar 5-10 daqiqa ko'rinmasak, darrov kelib holimizni so'rashadi. Bu yer shovqinli, lekin juda samimiy va quvnoq muhit. It's very happy. We all are very happy here. Demak, bu yerdan ketishni hech xohlamaysiz. Xohlaymiz, lekin onam kasal. Operatsiya bo'lgan. Biz yo'q paytda qo'shnilar qarab turishadi. Katta uylarda bunday yordam bo'lmaydi. My dad goes for work full day. He comes at night. This is Sunday. That's why we both are here. Senga bu yer yoqadimi? Ha, albatta, chunki men shu yerda tug'ilganman. Bolalikdagi do'stlarim ham shu yerda. Boshqa joyga ko'chsam, bunday do'stlar bo'lmaydi. So childhood, because I like here. Rahmat senga. Sizga ham rahmat. Xush kelibsiz. Subyektivning Hindiston hikoyasi hali tugagani yo'q. Keyingi ko'rsatuvimizda sizlar bilan Ganga daryosi va O'limlar vodiysi Varanasiga sayohat qilamiz. Ungacha bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun sahifamizga obuna bo'ling va yoqtirmani albatta bosib qo'ying. Ko'rishguncha.